Mana фасадный цокольный plitkalarimiz, devorni tashqi qoplamalari. Hamma rangidan, hamma turidan bor. Xohlagan ranginglarni, xohlagan fasoninglarni quyib beraveramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Mana bu Dubayimiz ham chiqib ketadi. Nonimiz ham bugun chiqib ketadi. Ishlab chiqarishni ham o'rgatamiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, Bunyodkor fasadga murojaat qilaverasizlar. Bu полторашка larimiz ham tayyor bo'lyapti. Ichkarida quyyapti bolalar. Qaliblarimiz 140 dollardan 180 dollarga to'g'ri. Сушилка larimiz. Mana yuklanyapti hozir. Ikkinchi reyslar chiqib ketyapti Dardabga. 65 kvadrat so'g'irga beryapmiz. Mana ukalar yuklashyapti. Mana qilib chiroyli qilib yuklab chiqarib beramiz. Мрамор imiz ham tayyor bo'ldi mana. Dubayimizni mashina fasadiga beramiz. 130 kvadrat beramiz undan Dubaydan oq qoradan. Nari tomonda ham quyyapti ukalar. U tomonda декоративный plitkalarimiz polni краска lilar. Ha, klinkerlar bu. Немецкий g'ishtlar. Mana Dubay. Mana Indigo, Техаска. Hamma xilidan bor plitkani. Xohlagan ranginglarni, xohlagan fasoninglarni qo'yib beramiz. Mana qanaqa o'skiydi, qizilini sal kichikroq qiling, nima? Shokolad to'q chiqmayapti ekanda. Mana bu tomonlarda ham ishlab chiqarishni noldan o'rgatamiz polni. Заливщик larimiz boshqa viloyatlarga bo'lsa borib o'rgatib kelishaveradi. Mana mozaikamiz ham tayyor bo'lyapti so'qillarga. Xudo xohlasa bu ham tayyor bo'lishiga chiqarib yuboramiz. Kambrivinni hamma xilidan bor.